Bir kısmı belirli biz gibi suladım ben içinde zaten sonra çok bu desem çok dedi bu üzerine çıktı. Ha, ben var ya. Evet. Ha. Bu videoni kim va qachon olgani noma'lum. Videoda Rossiyada ishlagan kuryer unga berilgan qutidan narkotik modda topib olgani aytiladi. Bu muhojir kabi Markaziy Osiyodan Rossiyaga ishlash uchun borganlarning narkobiznesga jalb qilinishi so'nggi yillarda ko'p uchramoqda. Ushbu video qahramoni unga aslida narkotik berilganini bilmaganini aytgan. Lekin migrant media suhbatlashgan aksar muhojir va ekspertlarning aytishicha, migrantlar ko'p hollarda narkotik savdosiga o'z xohishlari bilan bilgan holda kirishadi. Biz suhbatlashgan Rossiyadagi o'zbekistonlik mehnat muhojiri Shahboz Muhiddinov unga ham narkokuryer bo'lish taklifi tushgani, ammo u bu taklifga rozi bo'lmaganini aytadi. Menga yozishdi. Bitta yozdi Telegramdan. Yozdi boshladi. Ha, привет. Andrey yozilgan, lekin o'zbekcha yozib turibdi. Привет, да, привет. Кто это? Национальность каком? Я узбек. O'zbekcha yozishni boshlayapti. Shaqa shunaqa ish bor, narkotika bilan shug'ullansam, dastavka yo'q, kerak emas. Shahbozga yuborilgan bu taklifga o'xshash e'lonlarni ijtimoiy tarmoqlarda ham uchratish mumkin. Muhojirlarning aytishlaricha Telegram kanallarida ko'p uchraydigan bunday e'lonlar kuryer va haydovchilarni ishga chorlovchi reklama sifatida tarqatiladi. Ularda migrantlarni qiziqtirish uchun asosan qulay ish sharoitlari taklif qilinadi. Tam oyliklar o'rtacha hisobda 2000, 2200, 1800 bo'ladigan bo'lsa, ular baland summa aytishadi, o'sha 2,5, 3000 3,5 ming o'shanaqa. И ham soqat ham ta'lim, допустим, 6 soat, 8 soat ana shunaqa ishlar kam aytishadi. И kim babil qiziqib o'zimizniklar yozadi, xuddi shunday men ham yozib ko'rganda, o'sha narkotik deb nima qilganda, tavsiya berishgan, o'sha birinchi joydan ikkinchi joyga olib berasan. Agar muhojir giyohvand moddalarni belgilangan joyga yetkazib berishga rozi bo'lsa, ish beruvchi u bilan telefon orqaligina ishlashini aytadi. Ishni boshlashdan oldin migrant shaxsini tasdiqlash uchun pasporti bilan suratga tushib, ish beruvchiga yuborish kerak. Bot ochilar ekan Telegramda. Alohida bitta bot, bitta odam uchun bitta bot ishga tushadi. Uni 4-dan 5 ta administrator bo'ladi yonida. O'sha administrator bittasi yozadi gruppadan. Qarasa, masalan, Kalujskiy shossesining ortasida o'rmon bor, ana shu yerda bu suv konteynerining tagida salafan turibdi, shuni olib ket deydi birinchisi. Bu odam boradi. Rasmga tushiradi, oldim deydi, davay deydi, bor deydi, ichini ochsang 10 ta pachkacha chiqadi deydi, masalan. Keyin ikkinchi adminga yozishingiz kerak gruppada, adminni belgilab, mana shunaqa shunaqa narsa oldim. Keyin u sizga 10 ta tochkani tashlaydi, masalan, bittasi Kremlda atrofi, bittasi VDNX, bittasi u joy, bittasi bu joy. Mestan aytadi, ana shu 10 ta joyga tarqatib chiqasiz, bo'yakini qo'yib chiqasiz bitta-bittadan. Migrantning pasporti bilan tushgan surati keyinchalik anonim ish beruvchilar tarafidan shantaj uchun ishlatilishi ham mumkin. Ramazon Shomurzaevning aytishicha, narkotik savdosiga chaqirgan noma'lum shaxslar migrantlarga yuqori haq to'lashdan tashqari, agar ular hibsga olinsa, yordam berishini ham va'da qilishadi. Aytishadi baribir nima qo'rqma, tam bo'li bizlar 10 yildan beri, tam 15 yildan beri ishlaymiz. Hech qanaqa hech qanday bo'lmaydi. Nima qilsang, kak yo mabodo agar tushib qolsang ham o'sha sen pul to'lab nima qilib chiqaveramiz degan gaplar ham bo'ladi. Lekin yuristlar bu quruq va'dalarga ishonmaslikka chaqirishmoqda. Chunki Rossiya Federatsiyasining jinoyat kodeksiga binoan giyohvand moddalarni noqonuniy ishlab chiqargan va sotgan shaxslar 20 yilgacha ozodlikdan mahrum etilishi, ayrim holatlarda umrbod qamoq jazosiga hukm qilinishi mumkin. Это относится к категории тяжких преступлений. Поэтому рассчитывать, что наказание будет маленьким, здесь нельзя никак. Может грозить наказание вплоть до пожизненного. Поэтому рассчитывать на то, что кто-то спасет, какой-то дядя с кем-то договорится, на это рассчитывать никак нельзя. Потом еще, даже если ты получишь какой-то минимальный срок, то дальше тебе грозит запрет на въезд в Российскую Федерацию. Ты уже попал в список лиц, которым запрещен въезд. А срок, в зависимости от тяжести преступления, иногда... Вот вчера я в суде слышала, что у одного наркодокладчика срок 50 лет.
Қырғызстанлык юрист Гулиза Ахматсияеваның айтышыча, наркотикларны тарқатышны таклиф қылған шахслар мигрантларға наркотик емес, дары еткізіп беріш керекілігіне айтышы мүмкін. Мен мындай айтқанда, бұл наркотик ташисың деп айтпайды ашып. Закладка қойосың дейт, то есть мындай лекарственный продукты деп айтат көбінчөчү. Анан биздин молодёжь деген азыр креативный молодёжь да. Бар эле интернетте отурушат, бар эле барык нерсени көрүшөт, но какой-то момент ушу акчага азырылышат да. Россиялык адвокат Роза Магомедова мигрантларга бундай иш таклиф кылып жазган адамлар полиция ходумы хам болушу мүмкүнлүгүн айтады. Сейчас 21 век, не надо никому никуда ходить, телефон. Вот его телефон, там всё есть. И очень часто на другом конце телеграм-канала тот работодатель является сотрудником полиции. Наркобизнеске аралашкан маркази осиоликлар сону борасыда анык маалымат юк. Өткен елнің охырыда Россия ички ишлар вазыры Владимир Колокольцев наркотикларге каршы күраш давлат комитасы егылышыда мигрантлар содыр еткен жинаятларның 80% геохвант моддалар савдосы билан боғлық екенені білдірген. Абдулла Джусупалиев, Мигрант Медиа.